Bugun men mana shu o'rolchada keyingi 100 kun davomida yashab qolaman va keyingi 100 kun davomida men bu o'rolchani misli ko'rilmagan darajada kuchaytirib yuboraman. Agar qiziqqan bo'lsangiz, biz boshladik. 0-kun va men birinchi daraxt yig'ishdan boshladim. Daraxt yig'ib olgandan so'ng versak yasadim. Versakdan esa kirka va boltani yasab oldim. Va oldimda yurgan jonzotlarni sekin o'ldirishni boshladim. Undan keyin esa bir qishloqni uyini sindirayotgandim, keyin o'ylab qoldim va joyiga qaytarib qo'yay dedim. Tayyor uy-ku nima qilaman sindirib dedim va o'zimga boshqa shaxtacha topdim. Bu yerdan 3 ta tosh qazib, kirkam yangilab oldim. Va yana tosh qazishni boshladim. Undan keyin esa yig'gan ovqatlarni pishirish uchun pechga soldim. Pechkaga ovqatlarni pishirganini qo'yib qaytayotganimda shaxtamizda mavniga qo'y turgan ekan va uni men qitqib yubordim. Va pishgan ovqatlarni olib turib yana tosh qazishni boshladim. Va nihoyat yetarli tosh qazib olganimdan so'ng bolta ham yasab oldim. Va versakni sindirib pechkalarning oldiga bordim ovqatlarimizni olish uchun. Ovqatlarni olib daraxt yig'ishni boshladim. Bu paytgacha bizning pechkalarimiz uje ishlab bo'lgan ekan. Va o'sha payt men mana shu yerga hamma daraxt chopib tashlayman dedim. Yetarlicha daraxt yig'ib bo'lgandan so'ng ovqat yeb turib qishloqlarning oldiga bordim. Va bekor kelmabman. Mana bu yerda temir tog'a turgan ekan, uni ham o'ldirib oldim. Bu temir tog'adan tushgan temirdan biz bolta yasab olamiz. Nimaga desanglar, kelajakda bilib olasizlar. Va ketmon ham yasab oldim, chunki oldimizda turgan somonlarni ham yig'ish kerak edi. Va ko'zimga ko'rgan somonlarni daraxtlarni yig'ishni boshladim kechgacha. Undan so'ng esa daraxtlardan tushgan ko'chatlarni terib oldim. Va mana bunaqa 2 blokli gullarni ham terib oldim. Nimaga desanglar, kelajakda kerak qolsa kerak deb o'yladim. Va yetarli narsalarni yig'ib olganimdan keyin bitta qishloqning uyiga kirib uxlayman deb ketdim. Lekin ne ko'z bilan qarayki, bu yerda yana somon bor ekan. Ichkari kirsam sandiq ham bor ekan. Sandiqni sindirdim va ko'chaga chiqsam bitta zombini kutib turgan ekan. Va men bu chaqiruvni qabul qildim va yutdim. Keyin hamma qishloqlarning uyiga kirib chiqdim. Bitta ham sandiq yo'qmi deb. Va yana bitta qishloqning uyiga kirmoqchi bo'lgan paytda mana yerda bitta skelet turgan ekan. Uni ham o'ldirib oldim. Va yana bitta qishloqning uyini loot qilib chiqqunimcha meni bu yoqda bitta zombi kutib turgan ekan. Va biz oldimizga creeper ham kelib qoldi. Creeperni o'ldirib olib, yana ko'chatlarni tergani bordim, chunki yana tushgan bo'lishi mumkin deb o'yladim. Va hamma ko'chatlarni yig'ib olgandan so'ng bitta qishloqning uyiga kirib uxladim. Va bizda shu bilan birinchi kun bo'ldi. Birinchi kun tongidan men o'zimga to'g'riroq joy qidirdim va topdim. Ana shu yerdan men o'zimni bazamni qurmoqchi bo'ldim. Birinchi bo'lib sandiqni qo'ydim, chunki mening inventarimda juda ham kerakli narsalar ko'p edi. Undan keyin esa pechkalarni va pechkani oldiga versakni ham qo'ydim. Va versakdan bir yo'li qilichni ham yasab oldim. Undan keyin esa yig'gan somonlarimizga bir stak non yasab oldim, chunki non zarar tegmaydi. Va qayg'a ham yasab oldim. Yo'lda temir tog'ani ko'rdim. Uni o'ldirib, undan tushgan temirlarga chelak yasadim va mana bu yerdan graviy degan narsa bor, shag'al. Shag'alni ham yig'ib oldim. Undan keyin uyga kelib daraxtlarda ko'chatlarni ekishni boshladim, chunki kelajakda bizning mega katta bazamizni qurish uchun juda ham ko'p daraxt kerak bo'ladi. Undan keyin yotoqni qo'ydim va mana bu yerdan temir kirka va zajgalka soldim. Va kech bo'layotdi. Men esa uxlashga yotayotgandim.
Va bu narsa menga yaxshi o'xshamayotdi, ammo oxiri o'xshadi. Va ikkinchi kun tongi. Ertalab bo'lish bilan men to'g'ri qo'shni orollarga o'tishni boshladim. Do'stlar, agar sizga ham mana shu orolni sidi kerak bo'lsa, uni mening Telegram kanalimdan topasiz. Havola описаниеda. Qo'shni orolga kelganimdan so'ng bu yerda shakar qamishlar ham bor ekan. Va yo'limda bundan tashqari yana 3 marta shakar qamishlar chiqdi. Ularni ham yig'ib oldim. Bu yerda esa men lava topib oldim. Do'stlar, omad qaranglar. Meni qo'limda zajgalkam bor edi. Va chelagim ham. Bir speedrunnerlarday portal qurmoqchi edim, lekin bu menga yaxshi o'xshamadi. Yaxshisi o'zingizlar ko'ringlar. Ha, mayli, ketdik, boshqacha quramiz. Va nihoyat portalni qurib olganimdan so'ng menga xalaqit berayotgan toshlarni sindirdim va portalga kirdim. Va Nezerda biz yaxshigina joyda spawn bo'ldik. Birinchi bo'lib men atrofga qaradim, qayerda nima bor deb. Va bu yerga ketayotganimda bitta Ender aka turgan ekan. Ender akani o'ldirib oldim. Va Ender akadan bitta Ender ko'z tushdi. Bu yerda esa niqa chuqurlik bor ekan, men mana shu yerdan qurishdim va o'tib ketdim. Va men to'g'ri mana shu tomon ketdim. Va men oddiy aylanib yurganimda mana bu yerdan bitta fortress chiqib qoldi. Va biz bu yerga kiramiz albatta, chunki biz mujikmiz. Fortressga kirganimdan keyin mana bunaqa Nether naroslarni ko'rib qoldim. Ularni ham yig'ib oldim. Mana bu yerda esa bitta ifrit ko'rib qoldim. Uni o'ldirdim va undan tayoqcha tushdi. Va fortressda boshdan oyoq loot qilishni boshladim. Nima ko'rsam shuni olurdim. Sandiq bo'lsa sandiq, narost bo'lsa narost. Va keraklicha loot qilib olganimdan so'ng mana bu yerdan ifritni o'ldirdim va undan ham yana bitta tayoqcha tushdi. Va men oxiri ifritlarning spawnerini topdim. U mana shu turgan joyimdan chap tomonda edi ekan. Mana shu yerda. Men hech qanday ekipirovkasiz kelganim uchun mana shunday devorlar qurdim. Va nega deb savol bersangiz, chunki do'stlar bu yerga oddiy o'yinchilar olmos bronyo bilan kelishi ham qo'rqishadi. Men esa hech qanday bronyosiz keldim. Do'stlar, yaxshisi siz o'zingiz qanday qilib men qiynalib 7 ta tayoqchani olganimni ko'ring. Va nihoyat yetarlicha bo'lgandan so'ng men uyga qaytishni boshladim.
Va Fortressdan chiqqanimdan so'ng mana bu yerda zo'r bitta manhuntlardan zo'r narsa qildim. Nimaligini bilmayman, lekin menimcha zo'r chiqdi. Va mendagina bor yo'g'i bittagina ender ko'z bor edi. Shuning uchun men yo'limdan chiqqan endermenlarni o'ldirib boshladim. Do'stlar, yaxshisi o'zingiz meni uzoq davom etgan qiyinchiligimni ko'rishingiz ma'qul deb o'ylayman. Chunki bu oddiy narsa, lekin bu uzoq davom etdi. Va yo'limda mana bunaqa Nether daraxti chiqib qoldi. Nomini nimaligini bilmayman, lekin yig'ib olishga qaror qildim, chunki zarar qilmaydi deb o'yladim. Va oxiri men temir boltam ham sinib ketdi. Keyin o'zimni olmosim borligini ko'rdim va olmosni craft qilishni boshladim. Undan keyin esa men juda ham uzoq ender ko'zlarini yig'ishni boshladim. Do'stlar, ender ko'zlarini yig'ayotganimizni bahonasidan so'rab olaman. Siz Minecraft'ni necha versiyadan beri o'ynaysiz? Do'stlar, men bu ender ko'zlarini juda ham uzoq yig'dim. Nimagaligini bilmayman, lekin har bittasidan tushgani yo'q. Lekin oxirida 17 ta ender ko'z yig'dik. Do'stlar, menimcha bu kadrlarni tezlashtirganim ma'qul, chunki baribir hech kim qiziqmasa kerak. Qanday qilib men hamma endermenni bitta-bitta o'ldirganimni ko'rishdan. Do'stlar, men bu kadrlarning ovozini bekorga nolga tushirib qo'yganim yo'q. Chunki bu endermenlarning ovozi shunchalik balandki, quloq pardangizni yomon bilmayman og'ritib yuboradi. Va yetarlicha ender ko'z yig'ib portalimga qaytdim. Oddiy olamga qaytganimdan so'ng atrofga qarasam, uje kech bo'lgan ekan va tinchgina uyimga borishga qaror qildim. Va tinchgina orolchamga qaytdim. Va orolchamga kelgandan so'ng bitta randomli uyga kirib, qishloqning uyida uxladim. Bu yerda esa men qanday qilib Temir tog'amiz zombilarni o'ldirganini ko'rdim va uxlab oldim. Bizda esa 4-kun tongi. Bu yerda esa men zombi qishloqidan sabzi tushirib oldim. Omadni qaranglar do'stlar. Va bazamga qaytib hamma narsamni joylashtirib olmoqchi edim, lekin menga sandiqlar yetmadi. Shuning uchun yana bitta sandiq craft qildim. Va biz esa boshladik. Birinchi bo'lib men mana shu yerdan o'zimga shaxta qozishni boshladim. Va ozgina pastga qozganimdan so'ng mana shu yerdan bir shaxta tushdi. Bu yerda esa bitta zombi bor ekan. Men u zombini bir yo'qlik qilib o'ldirdim. Va atrofga qaraganimda men ko'mir topdim. Uni ham yig'ib oldim. Va ko'mirni yig'ib olgandan so'ng pastga qozishni davom etdim. Va yo'l-yo'lakay mash'alalarni ham yasab oldim. Va bizning yo'limizdan yana ko'mir chiqdi. Uni ham boshdan oyoq yig'ib oldim. Va pastga qozishni davom etdim. Va bir payt bizni tagimizdan bitta shaxta chiqib oldi va albatta men unga kirishga qaror qildim. Birinchi bo'lib men hamma joyni yoritib chiqdim.
Va mana bu yerda men jahlim yetgan zombilarni o'ldirishga qaror qildim. Undan keyin esa ko'zimga ko'ringan rudalarni qazib boshladim. Va bu rudalarga asosan temir va tilla kiradi. Do'stlar, bu yerda men omadim kelib yangi dungeon topdim. Hech qanday xaritalarsiz va bu yerga biz albatta qaytamiz. Redstone'ni ham olib ketishga qaror qildim, chunki kelajakda biz juda katta avtofermalar quramiz. Undan keyin esa olmos topish ilinjisida men Slanisgacha tushishga qaror qildim, ammo bu yerdan men boyagi dungeon davomini topdim va u yerga bir kirib ketishga qaror qildim. Va skeletlardan bitta o'q yeb bu yerga hech bo'lmasam temir zirhlar bilan kelish kerakligini tushundim. Va endi esa men yer yuzasiga chiqaman do'stlar. Tepaga ko'tarilsam, tepada esa o'sha kechqurun bo'lgan ekan va shunday joyimga borib uxlashga qaror qildim. Va ertalab bo'lgan zahotda men shaxtadan yig'gan temirlarni pechkalarga qo'yib, ularni pishirishga qaror qildim, chunki bizga temir zirh kerak. Va inventarimga qarasam, inventarim to'la ekan, uni ham bo'shatib oldim. Undan so'ng esa shakar qamish fermamni ham bir yangilab olishga qaror qildim. O'sgan shakar qamishlarni yig'dim va ularni ekdim. Do'stlar, kelajakda biz bu oddiy fermani avtoferma qilamiz. Va bazamga qaytib kelsam, bizni temirlarimiz allaqachon pishib bo'lgan ekan. Shuning uchun temir zirhni yasashga qaror qildim. Va bir sak non bilan kirka yasab oldim. Do'stlar, biz esa tayyormiz. Endi boyagi dungeonga tushsak ham bo'laveradi. Bu yerga tushib turib men mana skeletlarni bitta-bitta o'ldirib boshladim. Chunki bu skeletlarni yetarlicha o'ldirganingizdan so'ng bularni spawnerdan kalit tushadi va o'sha kalit yordamida biz yetarlicha qanday resurslar olishimiz mumkin. Bitta skelet pastga tushib ketdi va men uni orqasidan pastga sho'ng'idim. U yerda esa boshqa skeletlar bilan biz jangni davom ettirdik. Bu skeletlar 4 ta bo'lishiga qaramay, men bir o'zim bo'lib turib ular 4 talasini ham yutdim. Ha do'stlar. Do'stlar, menga bu skeletlarni bitta yoqmaydigan tarafi bor. Gap shundaki, bular shunday o'q otadiki, ularni o'qlari sizni yurakchalaringizni yashil qiladi. Bu degani sizni zaharlaydi va sizni yurakchalaringiz sekin-sekin kamayishni boshlaydi. Va spawnerdan menga kalit tushdi. Ikkinchi spawnerdan esa non. Va spawnerdan tushgan kalitni men mana bunday narsaga soldim. Undan esa menga arbalet, emerald va mana bunday zloveshi butulka berdi. Va bu dungeonni to'liq o'rganish uchun boshqa joylarga ham bordim. Va dungeonning ichida mana bunday xona bor ekan. Bu xonaning ichida 4 ta kravat va bachok bor ekan. Va bachokning ichiga kerak emas narsalarni qo'yib, to'g'ri mana bunday sopol idishlarni sindirib boshladim. Chunki bunday sopol idishlarning ichidan ko'pgina emerald chiqar ekan do'stlar. Va mana bu xonaga ham kirishga qaror qildim. Va bu yerdan esa men Minecraftdagi eng zo'r kitoblardan bo'lmish Pachinka degan kitob topdim. Gap shundaki, bu kitob yordamida siz narsalaringizni XP, ya'ni daraja yordamida to'g'rilashingiz mumkin. Va xuddi mana shunday ikkinchi xonaga ham kirdim. U yerda sandig'idan esa men bitta tilla olma, 2 ta emerald va yana mayda-chuda narsalar topdim. Va bu sandiqni to'liq loot qilib olganimdan so'ng tepaga chiqib asosiy spawnerlar turadigan joyga qaytdim. U yerdan esa men moblar bilan PvP qilishim mumkin edi.
Va bu yerda ham bitta skeletlarning spawneri bor ekan. Uni ham men yoqdim va moblar bilan urushib boshladim. Va ozgina moblar bilan PvP qilganimdan so'ng tepaga chiqib ozgina kutib turdim. Qani bu moblar o'zlari nima qilar ekan deb. Jonimni to'g'rilab olib turib pastga tushib yana PvP qilishni davom etdim. Bu skeletlar bilan ham PvPni davom ettirdim do'stlar. Va bu skeletlarning spawnerining oldida zombilarning spawneri ham bor ekan. Va ularni ham aktivirat qildim, ular bilan ham urushishni boshladim. Zombilar bilan PvP qilish skeletlarga nisbatan ancha osonroq bo'ldi. Chunki nimaga desanglar, skeletlar 1-3-4 ta bo'lib otishardi. Bular esa bitta kelayotgandi, hech bo'lmasam. Va zombilarning spawneridan ham bizga kalit tushdi. Ayni muddo. Va mana bu yer osti fontaniga water drop qilib tushdim. Bu yerda esa bitta skelet turgan ekan. Uni ham o'ldirib oldim. Va bu skeletlarning spawneridan ham bizga kalit tushdi va dungeonni o'rganishni davom etdim. Va dungeonni sayohat qilayotib mana bu yerda xuddi boyagindaqa joyga duch keldim. U yerda ham skeletlar bor ekan. Va bu skeletlarni ham bitta yer tishlatib boshladim. Va ikkita spawnerni ham moblarini o'ldirganimdan so'ng ikkovidan ham kalit tushdi. Ularni ham oldim. Va albatta mana bu sopol idishlarni ham sindirishni davom etdim. Chunki bu sopol idishlarning ichidan juda ham ko'p emerald tushayotgandi. Mana bu yerda esa men sandiqdan Aquaman nayzasini topib oldim do'stlar. Va mana bu yerda esa men bu dungeonni yashirin joyini topib oldim. Va bu yerda men sandiq ham topib oldim. Sandiqda esa bitta olmos, bitta tort va bitta temir blok bor edi. Va yig'gan kalitlarimni ishlatib boshladim. Do'stlar, bu yerda meni intuitsiyam ishlab ketdimi, lekin biz yashirin xona topib oldik. U yerda esa bizga kerak bo'layotgan olmos zirh bor edi. Uni ham biz albatta oldik. Va o'sha joyning o'zida men olmos zirhga temir zirhimni almashtirib oldim. Do'stlar, men esa undan keyin bloklarni yig'ib boshladim va siz nimaga deb savol berishingiz mumkin. Gap shundaki, biz spawnerlarni mana shu blok bilan o'raymiz. Chunki biz bulavani olmoqchimiz. Bulavani olish uchun biz boyagi zelyani ichishimiz kerak. Biz u zelyani ichganimizda esa moblar juda ham kuchli bo'ladi va bizga oddiydan ko'ra juda ham ko'p HP'mizni olib boshlaydi do'stlar. Va misol tariqasida sizga aytaman do'stlar, bu zelyani ichganimizdan keyin moblar spawn bo'la boshlaydi va u spawn bo'lgan moblarni o'zini zirhi va qo'lida qilichi bo'ladi. Do'stlar, lopatalik zombi qanday urishini menimcha hammangiz bilasiz va siz o'ylab ko'ring, bu moblar qo'lida qilich bilan spawn bo'ladi. Va boyagi skeletlar esa har bitta otgan o'qi sizga tegadi. Va biz yana blok yig'yapmiz do'stlar. Chunki ko'proq blok yig'sak, ana shu bilan hamma spawnerlarni yopamiz va tezroq bu dungeonni loot qilamiz. Do'stlar, men esa videoni bu qismini tezlashtirib yuborsam yaxshi deb o'ylayman. Shuning uchun time lapse. Va bloklarni yig'ib bo'lganimizdan so'ng mana bu spawnerlarni ham qoplab boshladim bloklar bilan. Va dungeonning boshqa qismidagi spawnerlarni ham bloklar bilan yopdim do'stlar. Chunki biz zelyani ichib turib mana shu spawnerlarni oldiga yaqinlashsak, moblar 3 soniya o'tib spawn bo'lishni boshlaydi. Bu esa bizga juda ham katta muammo tug'diradi. Shuning uchun biz hozir mana shu bloklarni yopib qo'yishimiz yaxshi. Va o'zim inventarimga ozgina blok yig'ib olishga qaror qildim. Chunki zelyani ichganimizda bizga bloklar asqotib qolishi mumkin. Va nihoyat biz o'sha zelyani ichamiz. Va zelyani ichib turib bitta spawnerda oldi turdim, bu yerda hech nima bo'lmadi. Boshqa spawnerda oldiga kelsam, bu yerda esa skeletlar spawn bo'lgan ekan. Do'stlar, skeletlarni qarang. To'g'risini aytsam, bu skeletlar bu payt snayperga o'xshaydi. Nimaga deb savol bersangiz, chunki bular 1 soniyaga qalqonni ochsam ham ana shunday ham tekizishyapti. Va alamimni olay deb men ham mana shunday kamondan ularni otib boshladim.
Va bir payt qarasam, skeletlar tugab qoldimi yoki ko'rinmay qoldi. Qarab kelsam bittagina turgan ekan, uni qilich bilan shunday o'zim qitqib oldim. Va bu spawnerdan menga kalit tushdi do'stlar. Va shu spawnerning oldidagi spawnerda esa mana bunday qandaydir hasharotlar bor edi. Ularni ham men mayda-chuda qilmasdan o'ldirib tashladim. Va mana bu yerga kelsam, bu yerda skeletlarning spawneri bor ekan. Uni ham men mayda-chuda qilmasdan o'zim bir yoqlik qilib tashladim. Bu yerdan ham bizga zo'r kalit tushdi. Uni ham olib oldim. Mana bu yerdagi moblarni ham o'ldirdim va bu yerdan ham bizga kalit tushdi. Bu yerda ham yana skeletlar bor ekan. Ularni ham bitta-bitta bir yoqlik qilib tashladim. Do'stlar, omadim kelgandek bunisidan ham bizga kalit tushdi. Va keyingi spawnerdan zombilar ekan. Ularni ham men bir yoqlik qildim. Va bu spawnerdan esa menga kartoshka tushdi. Do'stlar, bu yerga esa biz oldinroq kelmagan edik va ichkariga kirib turib bitta spawnerni bloklar bilan qopladim. Keyin bilsam bu spawner mana bu mobniki edi ekan. Va bu yerda ochiq PvP ketdi do'stlar. Yaxshisi bu joyni o'zingiz ko'ring. Do'stlar, bu yerda bir 5-6 ta spawnerdagi moblar faqat menga qarab kelayotgandi. Men o'ylagandim-ki, men o'lib qolaman deb o'yladim, lekin men o'zimni qo'lga oldim va bu yerdan chiqib ketdim. Va bu yerdan chiqib ketib turib, hamma moblarga o'zimni ko'rsatib qo'ydim. Kim bu yerda haqiqiy xo'jayinligini. Va spawnerlardan kalitlar tushdi, uni ham oldim. Va eng qiziq joylardan biri kalitlarni mana bunday spawnerga qo'yish. Afsuski, bunisidan menga bulava tushmadi. Va yo'l-yo'lakay mana bunday spawnerlarni ham ochib ketdim. Va mana bu yerdan bizga katta kalit tushadigan spawner tushdi. Bu yerdan esa bizga bulava tushdi. Va nihoyat do'stlar. Va ana shu yerning o'zida do'stlar men bulavani yasab oldim. Va undan keyin esa menda mana bunday katta kalitlar bor edi. Ularni ham men ishlatib yordim. Mana bu yerda esa do'stlar menga ikkinchi bulava tushdi. Va dungeon to'liq loot qilib olganimizdan so'ng tepaga chiqdim. Bazamizga qaytganimizdan so'ng inventarim to'lib ketgandi. Shuning uchun men inventarimni bo'shatishdan boshladim ishni. Do'stlar, shuncha harakatim uchun menga obuna bo'lishni unutmang. Chunki mening maqsadim yozning oxirigacha 2000 ta bo'lish do'stlar. Va men esa bazamning oldida o'sgan daraxtlarni yig'ishni boshladim. Daraxtlarni yig'ib olganimdan so'ng bir sandiqlarimni tozalab qo'ydim do'stlar. Aniqrog'i bloklarni bloklarga, asboblarni asboblarga va ovqatlarni ovqatlarga. Undan keyin esa men daraxtlardan tushgan ko'chatlarni, olmalarni yig'ib oldim. Va bizning shakar qamish fermamiz ham u paytgacha o'sib ketgandi. Shuning uchun unga ham qarab qo'ydim.
Mana bu yerga kelsam bitta daraxt turgan ekan. Uni men yoqib yubordim. Va kechqurunga yaqin men shakar qamish fermamizni kattaytirib qo'ydim, chunki menda shakar qamish ko'p edi, uni ekishga joy yo'q edi. Fermani kattaytirdim va shakar qamishlarini ekishni boshladim. Shakar qamishlarimiz ekib bo'lgandan so'ng bazamizga qaytib uxlab oldim. Ertalabdan esa men ketmonni oldim va mana unday qilib kartoshkalarimizni ko'paytirishni boshladim. Pechkadan men steklarni oldim va yangi bulovamizni ishlatib ko'rdim. Do'stlar, o'zim men bu bulovani ko'rgan hayvonimga ishlatdim. Mana bu yerda esa men temir qo'riqchini ham o'ldirishga qaror qildim. Va do'stlar, mana bu yerda o'lib ketishimga sal qoldi. Lekin men buni qildim. Menga bunaqa suitsid kerak emas edi. Shunga kechga yaqin men kartoshkalarni pishirgani qo'ydim va uxladim. Do'stlar, men esa ertalab bo'lishi bilan kartoshkalarimni pechkadan oldim va uni bir tatib ko'rdim. Undan keyin esa men ajdarxoni o'ldirgani tayyorgarlik ko'rayotgandim. Va temir zirhimni olmos zirh qilishga qaror qildim. To'g'ri, lekin bosh kiyimga olmos yetmay qoldi. Ha mayli. Undan keyin esa men o'qlarni yig'a boshladim. Chunki Ender ajdarxoni oldidagi devorlarning ustida uni jonlari bo'ladi. O'shani otishimiz kerak do'stlar. Shuning uchun bizga o'qlar kerak bo'ladi. O'qlarni qishloqdan sotib olganimdan so'ng asosiy narsa, ya'ni kamonni ham oldim do'stlar. Do'stlar, biz esa yo'lga chiqishga tayyormiz. Qani unda boshladik. Ender ko'z bizni mana shu tomonga chorladi. Demak biz shu tomonga yuramiz. Qani ketdik. Do'stlar, bir gap aytsam ishonmaysiz, lekin Ender portal mana shu orolni tagida ekan. Bunday yangilikni eshitgach, yomg'ir tinishini bilib turib uyga qaytdim va kechga yaqin uxlab oldim. Va ertalabdan men Ender portal turgan joyga bordim va qazishni boshladim. Mana bu yerda esa men lazurit topib oldim va uni ham yig'ib oldim. Yana ozgina pastga qozganimdan so'ng men bitta shaxtdan chiqib oldim. U yerda esa meni bitta zombi bilan bitta pavuk kutib turgan ekan. Ularni ham o'ldirib oldim va qazishda davom etdim. Undan keyin esa do'stlar, men Stronghold o'zini topdim. Va ortimdan bitta zombi tushgan ekan. Uni ham qitqib yubordim va portalni yoqishni boshladim. No do'stlar, biz esa qol saklaymiz. Menga omad tilab qo'yinglar. Qani go! Va men esa Ender olamda mana bunday joyda spawn bo'ldim. Undan keyin esa tepaga qazib chiqishni boshladim. Chiqishim bilan menga ajdarxo mamnuqa sovg'a tashadi va men uni olmadim va ketib qoldim. Va ajdarxoni kristallarini bitta-bitta yo'q qila boshladim. Va mana bunday tepaga suv quyib chiqdim. Ana shu yerdan kristallarni otib boshladim. Shu yerdan chunki qulayroq edi men uchun. Va mana bu yerda boshqa kristalni suv bilan chiqib otdim va uni ham yo'q qildim. Undan keyin esa mana uni katta sakrab tushdim va bitta Enderman menga agressiya qildi. Uni ham o'ldirib yubordim. Va ajdarxoni hech qanday kristall qolmadi. Bu degani uni qilich bilan urishda vaqti keldi. Ajdarxo meni bir marta mana bunday uchirib yubordi. Yaxshi ham teproq uchirmadi va u yana pastga tushdi. Uni qilich bilan urdim. U mendan qasdi bordi, menimni otib boshladi. Lekin bu meni Minecraftda o'tishimga to'sqinlik qilmadi do'stlar.
Ha do'stlar, biz ajdarxonni o'ldirdik. Va bitta enderman meni Minecraftda o'tganimni ko'ra olmadi va menga tashlandi. Men uni qitqib yubordim va mana bu yerdagi XP larni yig'ib oldim. Undan keyin esa elitralarni olish ilinjisida mana bu portalga bora boshladim. Va u portalga suv yordamida kirdim, ammo o'sha quygan suvim qolib ketdi. Nu, mayli. Men esa mana shu yerdan qazib chiqib turib to'g'ri yurishni qaror qildim. Va mana bu yerda esa men kamon yordamida Horusning ko'chatlarini oldim. Do'stlar, life hack. Bu rostdan ham kerakli narsa, olishni tavsiya qilaman. Va Horuslarni olib olganimdan so'ng to'g'ri yurishni davom etdim. Va portaldan taxminan 1000 blok yurgandan so'ng bitta Ancient City topdim. Va uni boshdan oyoq loot qilishni boshladim. Kirishda meni mana bunday ikkita shulker kutib turgan ekan. Bittasini o'ldirib oldim, bittasi ketib qoldi. Undan keyin esa dungeon loot qilish uchun tepaga chiqib boshladim. Va mana unday bitta xonaga kirdim. Bu yerda esa shulkerlar ko'p edi. Va bu yerda bitta shulkerni yer tishlatdim va kartoshkani yeb turib sandiqlarni sindirib oldim. Do'stlar, bu yerda eng asosiy narsa, ya'ni elitralar turadigan kema yo'q ekan. Shuning uchun boshqa Ancient City topishga qaror qildim. Bu yerda juda katta tubsizlik bor ekan. Shuning uchun ehtiyot bo'lib bloklar yordamida o'tib ketdim. Va bu yerda bizga juda kerakli bo'lgan narsa, ya'ni Ancient City kemasi bilan bor edi. Bu degani elitra bor degani. Lekin ungacha hali borishimiz kerak. Bu yerda men bitta shulkerni o'ldirdim va undan shulker box tushdi. Ichkaridagi sandiqda 3 ta olmos zirh va tilla bor edi. Ana shu yerning o'zida men temir bosh kiyimimni olmos bosh kiyimga almashtirdim va oldimda yurgan shulker boxlarni o'ldirib boshladim. Undan keyin esa men kemaga bloklar yordamida bormoqchi edim, ammo menga shulkerlarning o'zi yordam berdi. Va kemaga shulkerlar yordamida uchib kelganidan so'ng ularni otib o'ldirdim. Do'stlar, kemani pastiga tushdim va bu yerda menga xalaqit berayotgan shulkerni o'ldirdim. Undan keyin esa men sandiqlarni sindirdim va elitramizni oldim. Elitrani kiyib turib to'g'ri uyga qarab uchib ketdim. Va portalning oldiga kelgandan keyin bloklar yordamida portalga kirib ketdim. Undan keyin esa asosiy portalning oldiga bordim va meni bitta enderman itarib yubordi u yerga. Biz esa do'stlar Minecraftni o'tdik. Do'stlar, sizlarga savolim bor. Sizlar Minecraftni necha marta o'tgansiz? Kommentariyaga yozing. Biz esa bu paytgacha bazamizni oldidan spawn bo'ldik. Men esa ender sandiq yasab oldim. Va oddiy sandiqlarni ham yasadim va ularni ham qo'ydim, chunki menga joy yetmayotgandi. U paytgacha kechqurun bo'lgandi va men uxlashga yotdim. Va ertalabda men shakar qamish fermamizga borishga qaror qildim. Bu paytgacha biz shakar qamishlarimiz o'sib ketgan ekan. Men ularni yig'ib oldim. Va yig'gan shakar qamishlarimizdan kitob yasadim. Kitob bilan birga salyut yasadim. Chunki salyut bilan biz elitrada uchishimiz mumkin do'stlar. Keraksiz yerlar bizga xalaqit bermasligi uchun mana shu yerdan tozalashni boshladim. Biz albatta mana bu qishloqlarni, eski uylarni sindirib tashlashimiz kerak. Chunki biz kelajakda bularga juda ham zo'r bo'lgan yangi komfort uy qurib beramiz. Va joyni tekislash uchun eng asosiy bo'lgan narsa lopatani sehrlab oldim. Kelinglar endi yangi sehrlangan lopatani tekshirib ko'ramiz.
Keyin esa men hamma qishloqlarning uyini sindirib tashladim. Bazamga qaytib inventarimni bo'shatib olganimdan so'ng mana bu yerda qishloqlarning fakeli bor edi. Uni ham sindirib tashladim. Keyin esa bitta ot topib oldim, uni ham o'zimniki qilib oldim. Borib turib uni qishloqlarning oldiga qo'yib qo'ydim, chunki boshqa joyi yo'q edi. Xo'p, endi esa mana bu toshlarni sindirib, ularni yerga aralashtiramiz. Va yana ozgina yerni tekislagandan so'ng mening lopatalarim sinib qoldi va uni men temirchilik stoliga borib to'g'rilab keldim. Xalaqit berayotgan naroz fermani ham olib tashladim. Keyin yana joyni tekislashga o'tdim. Xo'p, kechqurunni o'tkazib yuborish maqsadida uxlab turdim va ertalabdan yana ishni davom ettirdim. Bu yerda yerdan tosh chiqqan ekan, uni yerga aralashtirdim. Do'stlar, hozircha orolimiz mana shunday ko'rinishga ega. Ammo biz bu orolni kelajakda tanib bo'lmas darajada o'zgartiramiz. O'tlarni ham tozalab olamiz. Zirh va asboblarim sinishiga oz qoldi, shuning uchun to'g'rilab olamiz. Do'stlar, endi esa men Nezerga ketyapman, chunki biz Nezerit shablonini topishimiz kerak. Bastionlardan birida yutqizib qo'yishimga sal qoldi, lekin men juftakni vaqtida rostlashga ulgurdim. Do'stlar, men mana shu bastionning sandig'idan Nezerit shablon topdim. Va albatta tilla bloklarni ham yig'ib olamiz. Undan keyin esa men oddiy olamga qaytishga qaror qildim. Va uyga qaytgandan so'ng Nezerit shablonlarini olmos yordamida ko'paytirib boshladim. Undan keyin esa qo'yni junlarini terishni boshladim. Chunki qo'yni jun yordamida biz yotoq yasaymiz va yotoq bilan biz Nezer olamida Nezerit yig'ishimiz mumkin. Nezerga borganimdan so'ng men 14-balandlikkacha qazdim va u yerdan Nezerit qidirib boshladim. Mana esa bizning birinchi Nezeritimiz. Birinchisidan keyin to'g'ri ikkinchisi ham chiqib qoldi. Uni ham albatta yig'ib olamiz. Va uzun tunnellar qozib, u yerdan yotoqlarni portlatib boshladim. Va yotoqlar yordamida men yaxshigina Nezerit topib boshladim. Va ketma-ket yotoqlarni portlatib boshladim. Bu yo'l bilan men yaxshigina Nezerit topayotgandim. Do'stlar, agar sizlarda dinamit yo'q bo'lsa, mana shu yo'l siz uchun juda ham yaxshi deb o'ylayman. Va yotoqlarim tugagandan keyin oddiy olamga qaytib Nezeritni pishirgani qo'ydim. Va Nezerit zirhni yasashni boshladim. Yo'q do'stlar, endi bizda yarim bo'lsa ham Nezerit zirh bor. Endi esa totem ferma quramiz. Va bizga bu uchun bitta qishloq kerak bo'ladi. Do'stlar, kadr ortida men bu fermani qurib bo'ldim. Keling endi buni ishlatib ko'ramiz. Birinchi bo'lib qo'limizda turgan narsani ichamiz va kutamiz. Ozgina vaqt o'tgandan so'ng reyderlar uje spawn bo'lishni boshladi. Do'stlar, endi esa reyderlarni o'ldirib boshlaymiz. Do'stlar, bu ferma atayin mana shunaqa semizlar qisilib bo'lishi uchun qurilgan. Biz esa davom etamiz. Do'stlar, va bitta reyddan so'ng bizga ikkita totem tushdi. Menimcha bu juda yaxshi natija. Do'stlar, menimcha bu totemlar menga ancha yetadi, chunki men kam o'laman, to'g'risini aytsam. Yo'q do'stlar, biz esa davom etamiz. Do'stlar, reyd tugagandan so'ng menga qishloq qahramoni unvoni berildi. Bu unvonni yaxshi tarafi shundaki, siz qishloqlar bilan narsa sotishsangiz sizga arzon qilib berishadi. Va men bu unvondan foydalanib kitobchadan 3 ta kitob sotib oldim. Va bu kitobni men o'zim elitramga qo'ydim. Va qishloqlardan non sotib oldim. Do'stlar, bizni totem fermamiz ishlashi uchun red butilkasi kerak. U butilka esa mana bu fermadan tushadi. Qani unda buni ham qurib tashlaymiz. Let's go. Do'stlar, siz hech mana shunday fermalar qurganmisiz? Izohlarda fikringizni kutaman. Va bu fermada tugatib turib ozgina AFK turdim. Undan keyin esa bizga mana shunday resurslar keldi. Va bazaga qaytib qishloqlarni ko'chirishni boshladim, chunki men o'zim uyimni qurishni boshlayapman do'stlar. Xo'p, qishloqlarni kechga ko'chirib bo'ldim. Endi o'zim ham yotib uxlayman. Ertalab bo'lish bilan men shakar qamish fermamga keldim va uni sindirib boshladim. Do'stlar, va nihoyat endi uyimni qurishni boshlaymiz. Birinchi lopata bilan eskiz chizib oldim, qayerga qanday bloklarni qo'yishimni bilish uchun va chekkalariga daraxtni qo'yib chiqdim. Do'stlar, men esa uyimni devorini qurib bo'ldim. Endi esa eshikni quramiz.
Do'stlar, to'g'risini aytsam, meni mana shu skeletlar yomon g'ashimga tegaverdi. Shuning uchun o'ldiryapman. Endi esa oynaga navbat kelibdi do'stlar. Shuning uchun bu yoqdagi bloklarni sindirib olamiz. Va qurilishning asosiy narsalaridan bo'lmish dekoratsiyani ham unutmaymiz. Bu yerga bitta gul va bu yerga ham bitta gul. Xo'p do'stlar, men esa uyimni qurib bo'ldim. Endi esa menga daraxt yetmayapti. Shuning uchun bitta platforma qurib, uni daraxt ferma qilamiz. Yetarlicha daraxtlar yig'ildi va menga yana zombi xalaqit beryapti. Bor yo'qol. Uyga o'chamiz. Uyga borib, endi esa uxlaymiz. Do'stlar, endi esa shaharni boshqa uylarini qurishga o'tamiz. Bu yerni sindiramiz, bu yerga daraxt qo'yamiz va endi esa devorlarni qilamiz. Va shu bilan birinchi uyimiz tayyor. Bu yerga fonarlarni ilamiz. Mana bu yerdan esa yo'l qilamiz lopata yordamida. Do'stlar, kadr ortidan men 5 ta uy qurdim va endi esa favora qurish vaqti keldi. Mana bu yerdan bloklarni qo'yamiz aralashtirib, endi esa yarim bloklarni qo'yamiz va 4 ta blok qo'yib tepaga chiqamiz. Endi esa suv quyamiz. Va albatta favoraga ham yo'l quramiz. Do'stlar, endi esa shakar qamish fermamni ham kuchaytirish vaqti keldi. Do'stlar, keling endi men sizni o'zimni yangilangan orolcham bilan tanishtiraman. Bu men uyim. Ikkinchi qavatda siz sehrlash stolini ko'rishingiz mumkin. Va bu yerda siz meni shaxsiy xonamni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda asosan yotoq bor va pechkalar bor. Do'stlar, birinchi qavatga mana shu yerga nima qo'yishim kerakligini ayting. Va bu yerda esa siz meni sandiqlarimni ko'rishingiz mumkin. Sandiqlarning oldida pechkalar bor. Do'stlar, keling endi ko'chadagi uychalarga o'tamiz. Va mana bu yerda fontan bor. Bu qishloqlarning birinchi uyi. Bu yerda asosan yotoqlar bor va versaklar. Keyinlar endi ikkinchi uyga o'tamiz. Bu uy asosan toshdan qurilganligi uchun bu yerda qattiq narsalar saqlanadi va yotoqlar ham. Uchinchi uyda 3 ta yotoq va versaklar bilan pechka bor. Do'stlar, qolgan ikkita uyda unchalik katta yangilik yo'q. Ammo mana bu yerda men katta nether portalni qilich sifatida qurdim. Do'stlar, agar sizga orolim yoqqan bo'lsa, 10 balli baholash sistemasidada unga baho bering va kanalimga obuna bo'ling.